30 aprel. Toshkent O'rta Saroydamiz, Kimpinghua degan joydamiz. Petrushka, petrushka deyardi. Mana petrushka nimaligini mana endi bildim, endi ko'rdim mana petrushkani. Mana shu narsa petrushka ekan. Bargi kashnishni bargiga o'xshab ketar ekan. Mana shu petrushka ekan. Chalopol petrushka. Unga buni bo'shatibdi, endi nimadir ekadi. Ukrop, hamma biladi endi ukropni, yo'q. Ukropni nariyog'igacha olib bo'pti. Bu piyoz. Zilen bu piyoz.